Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Bugun men pensiya oladigan har bir inson, pensiyaga yaqinlashayotgan har bir fuqaro va ota-onasining pensiyasi bilan qiziqadigan har bir farzand uchun juda muhim mavzuni tushuntirib beraman. Gap pensiyaga qo'shib berilishi mumkin bo'lgan qo'shimcha to'lovlar haqida ketadi. Ko'pchilik pensionerlar bu pul borligini bilmaydi. Bilmagandan keyin so'ramaydi. So'ramagandan keyin esa pulini olmay yuraveradi. Shuning uchun bu ma'lumotni oxirigacha eshiting. Chunki bu sizning yoki yaqinlaringizning oyma-oy oladigan daromadiga bevosita ta'sir qilishi mumkin. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing. Chunki men bunday amaliy va foydali ma'lumotlarni oddiy tilda tushuntirib boraman. Men ko'p yillik tajribamdan shuni ko'ryapmanki, pensiya masalasida eng katta muammo faqat pensiya miqdori kamligida emas, balki odamlar o'z huquqlarini to'liq bilmasligidadir. Pensiya jamg'armasi yoki boshqa mas'ul idoralar har bir pensionerning hayotidagi barcha o'zgarishni avtomatik bilib turadi deb o'ylash noto'g'ri. Ba'zi qo'shimcha to'lovlar bor. Ular faqat fuqaro murojaat qilgandan keyin, hujjat taqdim etilgandan keyin yoki holat tasdiqlangandan keyin belgilanadi. Avvallari ko'p jarayonlar qog'oz hujjatlar orqali yuritilgan. Pensioner bir idoradan ikkinchi idoraga borar, ariza yozar, ma'lumotnoma olib kelar, keyin navbat kutar edi. Hozir esa ko'p narsa elektron tizimga o'tgan. Bu yaxshi tomoni. Lekin elektron tizimga o'tdi degani hamma narsa o'z-o'zidan hal bo'ladi degani emas. Ayrim holatlarda ma'lumot bazalarida bo'lmasligi mumkin. Eski hujjatlar raqamlashtirilmagan bo'lishi mumkin. Pensionerning maqomi o'zgargan. Lekin bu o'zgarish pensiya hisobiga kiritilmagan bo'lishi mumkin. Mana shu joyda odamlar nega menga aytishmadi? Nega qo'shimcha pulni avtomatik qo'shishmadi? Nega qo'shnim olyapti? Men olmayapman degan savollarni beradi. Men buni ochiq aytaman. Ko'p holatda muammo sizning huquqingiz yo'qligida emas, balki siz bu huquqni talab qilmaganingizda bo'ladi. Hech kim sizning uyingizga kelib, sizga yana qo'shimcha pul chiqishi mumkin. Marhamat, hujjat topshiring deb aytmasligi mumkin. Shuning uchun pensioner o'zi hushyor bo'lishi kerak, farzandlar ham tekshirish kerak. Endi eng muhim savolga o'tamiz. Qanday qo'shimcha to'lovlar bo'lishi mumkin va kimlar bunga e'tibor berish kerak? Men buni oddiy misollar bilan tushuntiraman. Birinchi navbatda nogironligi bo'lgan pensionerlar, yolg'iz yashaydigan keksalar, qaramog'ida mehnatga layoqatsiz oila a'zolari bor pensionerlar, alohida xizmatlari yoki maxsus maqomi bo'lgan fuqarolar, urush va mehnat faxriylari, boquvchisini yo'qotgan oila a'zolari. Shuningdek, pensiya hisobida ish staji yoki ish haqi noto'g'ri olingan bo'lishi mumkin bo'lgan insonlar albatta o'z holatini tekshirishi kerak. Masalan, bir pensioner ayol 68 yoshda yolg'iz yashaydi, farzandlari boshqa viloyatda. U faqat yoshga doir pensiya oladi, lekin uning sog'lig'i yomonlashgan. Shifokorlar unga nogironlik guruhi belgilagan. Agar bu ma'lumot pensiya tizimiga to'g'ri kiritilmasa yoki ayol o'zi murojaat qilmasa, pensiya miqdorida ko'zda tutilgan ayrim ustamalar yoki ijtimoiy qo'llab-quvvatlash choralaridan foydalanmay qolishi mumkin. Bu yerda masala faqat bir martalik pul emas. Oyma-oy biritming, 200 ming yoki undan ko'proq farq bo'lishi mumkin. Bir yilda bu katta summa bo'ladi. Masalan, oyga 200 ming so'm qo'shimcha to'lov olinmasa, bir yil ichida 2 million 400 ming so'm yo'qotiladi. Pensioner uchun bu dori-darmon, kommunal to'lov, oziq-ovqat degani. Yana bir misol, erkak kishi 3 yil ishlagan, lekin pensiya tayinlanganda uning 5 yillik ish staji hisobga kirmagan. Sababi korxona yopilib ketgan. Arxiv hujjatlari vaqtida topilmagan yoki mehnat daftarchasidagi yozuv noaniq bo'lgan. U menga shuncha pensiya chiqdi, demak shuncha ekan deb yuraveradi. Aslida esa arxivdan ma'lumotnoma olib kelinsa, sud orqali yoki idoraviy tartibda staj tasdiqlansa, pensiya qayta hisoblanishi mumkin. Bu ham qo'shimcha to'lovning bir turi. Chunki pensiya miqdori stajga va ish haqiga bog'liq. Agar staj kam hisoblangan bo'lsa, pensiya ham kam chiqadi. Uchinchi holat, pensionerning qaramog'ida mehnatga layoqatsiz shaxs bor. Masalan, pensioner ota-onasi bilan yashayotgan nogiron farzand bor yoki mehnatga layoqatsiz turmush o'rtog'i bor. Ba'zi holatlarda qaramog'idagi shaxs uchun qo'shimcha ustama yoki alohida ijtimoiy yordam ko'zda tutilgan bo'lishi mumkin. Lekin buning uchun mening uyimda shunday odam bor deb og'zaki aytish yetmaydi. Hujjat kerak. Tibbiy xulosa, nogironlik ma'lumotnomasi, oila tarkibi haqida ma'lumot, birga yashash yoki qaramlik holatini tasdiqlovchi
hujjatlar kerak bo'ladi. 4-misol boquvchisini yo'qotgan oila. Aytaylik, oila boshlig'i vafot etdi. Ortida voyaga yetmagan farzandlar yoki mehnatga layoqatsiz turmush o'rtog'i qoldi. Bunday holatda boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi yoki tegishli to'lovlar masalasi ko'rib chiqilishi mumkin. Ammo ko'pchilik marhumning pensiyasi o'zi to'xtadi, endi hech narsa yo'q deb o'ylaydi. Yo'q, har bir vaziyat alohida tekshiriladi. Farzand necha yoshda, o'qiyaptimi, mehnatga layoqatlimi, turmush o'rtog'ining holati qanday? Marhumning ish staji qancha bo'lgan? Bularning hammasi ahamiyatli. 5-misol, ayrim pensionerlar maxsus maqomga ega bo'ladi. Masalan, davlat mukofoti olgan, urush davri yoki mehnat fronti bilan bog'liq maqomi bor. Zararli yoki og'ir sharoitda ishlagan, ayrim sohalarda uzoq yillar xizmat qilgan bo'lishi mumkin. Bunday holatlarda oddiy pensiyadan tashqari ustama, imtiyoz yoki alohida qo'llab-quvvatlash choralari bo'lishi ehtimoli bor. Ammo maqom hujjat bilan tasdiqlanmasa, tizim buni hisobga olmasligi mumkin. Ko'p keksa insonlarda eski guvohnoma bor, lekin ular uni hech qayerga ko'rsatmagan. Natijada huquqi bor, lekin to'lov yo'q. Kimlar xavotir olishi kerak? Agar sizning pensiyangiz juda kam chiqqan bo'lsa, stajingiz to'liq hisoblanganiga ishonchingiz bo'lmasa, nogironlik yoki sog'liq holatingiz o'zgargan bo'lsa, qaramog'ingizda mehnatga layoqatsiz odam bo'lsa, yolg'iz yashasangiz, turmush o'rtog'ingiz vafot etgan bo'lsa, eski ish joylaringiz bo'yicha hujjatlar pensiya hisobiga kiritilmagan bo'lsa, albatta tekshiring. Kimlar ortiqcha xavotir olmasligi kerak? Agar pensiyangiz yaqinda qayta hisoblangan bo'lsa, barcha staj va ish hujjatlari kiritilgan bo'lsa, sizda qo'shimcha maqom yoki o'zgargan ijtimoiy holat bo'lmasa, baribir tekshirish zarar qilmaydi, lekin vahimaga tushish shart emas. Endi eng ko'p chalkashlik bo'ladigan istisnolar va nozik jihatlarni tushuntiraman. Birinchi nozik jihat: har bir qo'shimcha to'lov ham hammaga berilmaydi. Odamlar ko'pincha qo'shnimga qo'shimcha pul qo'shilibdi, menga ham kerak dedi. Lekin qo'shningizning staji, yoshi, nogironlik guruhi, oilaviy holati, oldingi ish joyi, maxsus maqomi siznikidan farq qilishi mumkin. Pensiya hisobida har bir kichik ma'lumot natijaga ta'sir qiladi. Shuning uchun hammaga bir xil degan tushuncha noto'g'ri. Ikkinchi nozik jihat: qo'shimcha to'lov har doim ham o'tgan oylar uchun to'liq qaytarilmasligi mumkin. Ba'zi to'lovlar murojaat qilingan kundan boshlab belgilanadi. Ba'zilari esa huquq paydo bo'lgan sanadan boshlab qayta hisoblanishi mumkin. Bu juda muhim. Agar sizda huquqingiz bo'lganini bilmagan bo'lsangiz, bugun borib ariza bersangiz, hamma pulni avtomatik 2 yilga qaytarib beradi deb kafolatlab bo'lmaydi. Qaysi to'lov, qaysi asos, qaysi hujjat, qaysi muddat hammasi tekshiriladi. Shuning uchun kechiktirmaslik kerak. 3-nozik jihat: og'zaki javob bilan cheklanib qolmang. Pensiona idoraga boradi, navbatda turadi, xodim sizga chiqmaydi deydi. Odam qaytib ketadi. Men bunday holatda doim yozma murojaat qiling deyman. Chunki og'zaki javobni keyin isbotlay olmaysiz. Yozma ariza bo'lsa, unga yozma javob berilishi kerak. Agar rad etilsa, rad etish sababi ko'rsatiladi. Ana shunda siz keyingi qadamni bilasiz. Hujjat yetishmayaptimi? Qonuniy asos yo'qmi? Ma'lumot bazada xato bormi? Yoki qayta hisoblash kerakmi? 4-nozik jihat: hujjatlardagi kichik xatolar katta pulga ta'sir qiladi. Ism familiyada bitta harf boshqacha yozilgan bo'lishi mumkin. Masalan, pasportda Abdullayeva, mehnat daftarchasida Abdullayeva yozilgan. Tug'ilgan sana bir joyda 1926, boshqa joyda 1927 ko'rsatilgan. Ishga kirgan yoki chiqqan sana noaniq yozilgan. Korxona nomi o'zgargan, lekin hujjatda eski nomi qolgan. Bularning hammasi stajni tasdiqlashda muammo tug'diradi. Odam men 35 yil ishlaganman deydi. Lekin hujjatda 20 yil tasdiqlansa, pensiya ham 20 yil bo'yicha hisoblanishi mumkin. 5-nozik jihat: bank kartaga pul tushgani hammasi to'g'ri degani emas. Ko'pchilik faqat kartaga kelgan summani ko'radi. Lekin pensiya qanday hisoblanganini, qaysi staj olinganini, qaysi ustamalar qo'shilganini bilmaydi. Sizda pensiya tayinlash hujjatlari, hisob-kitob varaqasi yoki tegishli ma'lumot bo'lishi kerak. Agar siz menga 1 million 200 ming tushyapti desangiz, bu faqat natija. Men esa sababni tekshirishni maslahat beraman. Nega aynan 1 million 200 ming? Staj necha yil? O'rtacha ish haqi qanday olingan? Qo'shimcha ustamalar bormi? Shular aniqlanmasa xatoni topib bo'lmaydi. 6-nozik jihat: ijtimoiy nafaqa bilan pensiyani aralashtirmaslik kerak. Ba'zi fuqarolar yoshga doir pensiya oladi.
Ba'zilari nogironlik pensiyasi oladi. Ba'zilar boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi oladi. Ba'zilar esa ijtimoiy nafaqa olishi mumkin. Har birining shartlari boshqa. Bir toifadagi odamga beriladigan qo'shimcha to'lov boshqa toifadagi odamga tatbiq etilmasligi mumkin. Shuning uchun falonchi olyapti degan gap yetarli asos emas. Siz o'zingizning huquqiy maqomingizni aniqlashingiz kerak. 7-nozik jihat. Pensiya yoshiga yetgan, lekin ishlashda davom etayotganlar ham o'z hisobini tekshirishi kerak. Ayrim odamlar pensiyaga chiqqandan keyin ham ishlaydi. Ularning pensiya miqdori, qayta hisoblash imkoniyati, ish tajriba to'lovlar bilan bog'liq savollari bo'lishi mumkin. Hamma vaziyatda bir xil javob yo'q. Lekin ishlagan davrlaringiz hujjatlarda to'g'ri aks etganini tekshirish foydali. Endi eng kerakli qism nima qilish kerak? Men sizga aniq qadamlarni aytaman. Birinchi qadam, o'zingizning pensiya hujjatlaringizni yig'ing. Pasport yoki ID karta, pensiya guvohnomasi, mehnat daftarchasi, ish joylaridan olingan ma'lumotnomalar, arxiv hujjatlari, nogironlik bo'yicha tibbiy xulosa, oila tarkibi haqidagi ma'lumotlar, nikoh yoki o'lim guvohnomasi, farzandlarning tug'ilganlik guvohnomalari, maxsus maqomni tasdiqlovchi guvohnomalar, sizning olatingizga tegishli bo'lgan hamma hujjatni bir joyga jamlang. Ikkinchi qadam, tuman yoki shahar pensiya jamg'armasi bo'limiga yozma murojaat qiling. Arizada shunday mazmunda yozish mumkin. Mening pensiyam hisob-kitobini qayta ko'rib chiqishingizni, barcha ish stajim, ish haqim, mavjud imtiyoz va ustamalarim to'liq inobatga olinmaganini tekshirishingizni so'rayman. Agar sizda aniq holat bo'lsa, uni ham yozing. Masalan, 1994 yildan 1999 yilgacha ishlagan davrim pensiya hisobiga kiritilmagan bo'lishi mumkin. Yoki nogironlik maqom bo'yicha qo'shimcha to'lov mavjudligini tekshirishingizni so'rayman. Uchinchi qadam, arizani 2 nusxada tayyorlang. Bittasini topshirasiz. Ikkinchi nusxasiga qabul qilingan sana kirim raqami yoki mas'ul xodim imzosini oldirib o'zingizda saqlaysiz. Agar elektron tarzda yuborsangiz, yuborilgani tasdiqlovchi ma'lumotni saqlang. Bu keyin juda kerak bo'ladi. Chunki siz murojaat qilgan sana isbotlay olasiz. 4-qadam, pensiya hisob-kitobi bo'yicha tushuntirish so'rang. Siz faqat menga qo'shimcha pul bormi demang. Aniq so'rang. Pensiyam qaysi ish staji asosida hisoblangan, qaysi ish haqi davri olingan, qaysi ustamalar qo'shilgan, qaysi hujjatlar yetishmayapti, qaysi sababga ko'ra qo'shimcha to'lov belgilanmayapti. Savol aniq bo'lsa, javob ham aniqroq bo'ladi. 5-qadam, agar staj tasdiqlanmasa, arxivga murojaat qiling. Eski korxona yopilgan bo'lsa ham, hujjatlar davlat arxiviga topshirilgan bo'lishi mumkin. Ishlagan joyingiz nomi o'zgargan bo'lishi mumkin. Shuning uchun faqat korxona yo'q ekan deb to'xtab qolmang. Arxivdan ishga qabul qilinganlik, ishdan bo'shatilganlik, ish haqi yoki lavozim bo'yicha ma'lumotnoma olishga harakat qiling. Agar arxivda ham topilmasa, ayrim holatlarda sud orqali stajni tasdiqlash masalasi ko'rilishi mumkin. 6-qadam, agar sizga rad javobi berilsa, uni diqqat bilan o'qing. Rad javobida sabab ko'rsatilgan bo'lishi kerak. Sabab hujjat yetishmaydi bo'lsa, demak hujjat topish kerak. Sabab qonun bo'yicha huquq yo'q bo'lsa, qaysi normaga asoslanganini ko'ring. Sabab noaniq yozilgan bo'lsa, qayta tushuntirish so'rang. Kerak bo'lsa, yuqori turuvchi organlarga, adliya organlariga yoki sudga murojaat qilish imkoniyati mavjud. 7-qadam, farzandlar ota-onasiga yordam bersin. Ko'p keksalar idoraga borishga qiynaladi, hujjat yig'ishni bilmaydi, ariza yozishdan tortinadi. Farzandlar esa ko'pincha pensiyasi tushyapti-ku deb e'tibor bermaydi. Men aytaman, bir kun vaqt ajrating. Ota-onangizning pensiya hujjatlarini ko'ring. Mehnat daftarchasini, pensiya guvohnomasini, eski ma'lumotnomalarni tekshiring. Balki oyma-oy berilish kerak bo'lgan qo'shimcha pul yillar davomida olinmayotgandir. 8-qadam, har bir og'zaki maslahatni hujjat bilan mustahkamlang. Telegramdagi gap qo'shnining maslahati, bozor yoqasidagi mish-mish bular asos bo'la olmaydi. Rasmiy javob qonuniy hujjat, ma'lumotnoma, tibbiy xulosa, arxivdan olingan tasdiq. Mana shular pensiya masalasida muhim. Yana bir narsani alohida aytaman. Hech kimga pul berib ish bitirishga urinmang. Men qo'shimcha to'lov chiqarib beraman. Pensiyangizni oshirib beraman. Tanishim bor degan gaplarga ishonmang. Agar huquqingiz bo'lsa, qonuniy tartibda olasiz. Agar huquq bo'lmasa, hech kim qonuniy qilib bera olmaydi. Firibgarlar aynan pensionerlarning ishonuvchanligidan foydalanadi.
Hujjatlaringizni begona odamga bermang. Plastik karta kodlarini aytmang. Telefoningizga kelgan SMS kodlarini hech kimga yubormang. Bugun gapning asosiy mazmuni shuki, pensiyaga qo'shimcha to'lov bo'lishi mumkin. Lekin uni olish uchun ko'pincha pensionerning o'zi yoki yaqinlari harakat qilishi kerak. Staj, ish haqi, nogironlik qaramog'idagi shaxslar, maxsus maqom boquvchisini yo'qotish. Arxiv hujjatlari bularning har biri pensiya miqdoriga ta'sir qilishi mumkin. Eng katta xato menga qancha chiqqan bo'lsa, demak shuncha ekan deb yillar davomida tekshirmasdan yurish. Men sizga maslahat beraman. Bugunoq hujjatlaringizni ko'rib chiqing. Kerak bo'lsa pensiya jamg'armasiga yozma murojaat qiling. Pensiya hisob kitobingizni tushuntirib berishlarini so'rang. Agar ota-onangiz pensioner bo'lsa, ularga yordam bering. Ehtimol aynan sizning bitta arizangiz ularning oyma-oy daromadini oshirib berishi mumkin. Sizda shunday holat bo'lganmi? Pensiyangiz qayta hisoblanganmi yoki qo'shimcha to'lov haqida sizga hech kim aytmaganmi? Fikringizni izohlarda yozib qoldiring. Video foydali bo'lgan bo'lsa, albatta like bosing, kanalga obuna bo'ling va bu videoni pensiya oladigan yaqinlaringizga yuboring. Chunki bitta foydali ma'lumot kimningdir haqini qaytarishga sabab bo'lishi mumkin.